24 апрель 2023 yıl, 24 апреля 2023 год в нашу клинику пришла пациентка с эпилепсией. Бизнинг клиникамызга эпилепсия диагнозы билан ташриф буйурушкан. Нече жылдан бери, нече айдан бери дәваланасызлар? 20 ай болды. 2 yıl болды. 2 yıldan бери дәваланышады. Кызымыз исемлары? Раяна. Раяна хан, нече сынып окуйсыз? 4-нче сынып, мен 11-ге кирганмын. Oy sakızda aytin. Maktabda qanaqa oqiyisiz? 5 baholarda oqiyman. Usman tarbiyada qiz bolalardan men birinchi o'rinda turaman. Usman tarbiya adaram men 5larda olaman. Hamma fandan 5larda olaman. Ham kitob, ham hammasini Qur'on kitobdi ham, ham Yasinni ham 4 tane mobilni ham tugatdim. Barakalla. Hammasini ulasa yaxshi o'qiyapman. Hamma fandan 5 baholar. Opa qanaqa shikoyatlar bilan kelgansizlar? Shikoyat shu yengil sudirgi bilan kelganmiz. Yengil sudirgi bilan kelganmiz. Necha mahal, necha bir kunda necha marta yoki bir oyda necha marta bo'lardi? 15 kunda bir marta, 2 marta bo'lardi. Yengil bo'lib o'tib ketardi. Endi yaxshi mana. Hozirchi? Hozir yaxshi. Bo'lmayapti sudirgilar. 2 yildan beri davolanasizlar. Şu yerde. Fakat sudurdum. İşte kalar iç gelişleri. Ben ne yoruyorsun? Yaxşı. Aklı yeri başlanışları. Yaxşı. Ne için yıl aldın bu oldu sudurgi? Birinci başlangıç. Ne için yıl başlangıç? 2013'te bugün. 2013'te? Bizi klinikamızı kayardan körüp gelgensizler? Kayıttan. YouTube'dan körüp geldiyle mi? Yok, bir orkali kegemiz. Baba, biz barayın da duramaz. Rayonu. Rayona xon, bizni tanishinglar tavsiya qilgan klinikani. Andijondan keldinglarmi? Andijondan o'zidan. Bo'l, Alloh shifosini bersin. Juda ham yaxshi natijalar ko'z tegmasin. Bizni kutib turgan hurmatli obunachilar, Rayona xon bemorimizga Allohdan shifo so'rashini tilab qolamiz. Кто видит данный наш видеоролик, пожелайте хорошее желание в комментариях, чтобы наша пациентка Хадича Хонам скорее выздоровилась. Уже выздоровилась она. Аллах шифасын берсин. Рахмат. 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 Докторымызға. Докторымызға рахмат. Каттакан рахмат.